Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, qadrli futbol muxlislari. Endi soqqa qinib o'zbeklarni kiydiraman degan paytim qattandir rahbariyat o'zgarib ketdi. Tushunmay qoldim hech narsani, to'g'risini aytsam sizlarga. Avval choyxona, keyin treningrobka, oldin kayp deyishardi, betdagi akalar. Choyxonaga borardik, kayp qilardik. Hozirgi rahbar kelib, nega ishlamaysan deydi. Ha, oldin soqqani bosay, keyin uchastka quray. Keyin sekin-sekin ish bo'lar dedim. Roshan aka menga katta ish qilib qo'yding. Dinnay qo'y betdan dedilar. Shu shunaqa gap. Hozir azgina chanqab ketdim. Bo'pti, mayli. Men dinnay qo'ydim betdan. Endi esa ana shu kelgan vaziyatlardan unumliroq foydalanishga harakat qilish kerak.